Assalomu alaykum. Kecha 25-fevral kuni iste'molchilarni energiya resurslari bilan barqaror ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan sharhida ma'lumot beramiz. 25-fevral kuni elektr stansiya orqali 241.9 million kilovat soat rejadagi nisbatan 4% ko'p elektr energiyasi ishlab chiqarildi. Buning uchun issiqlik elektr stansiyalarida 43.6 million kubometr tabiiy gaz, 17.2 ming tonna ko'mir hamda 11.1 ming tonna mazut yoqildi. Turkmaniston Respublikasidan 22.2 million kilovat soat elektr energiyasi import qilindi. Respublika iste'molchilariga 235.9 million kilovat soat rejadagiga nisbatan 5% ko'p elektr energiyasi yetkazib berildi. Qishning sovuq kunlarida magistral gaz quvurlarida gaz bosimining keskin tushib ketganligi hamda aholi iste'molchilarida elektr energiyasiga nisbatan talabning oshib borishi tufayli 25-fevral kuni ham mamlakatimiz bo'ylab asosan kunning tig'iz vaqtlarida 600 megavatgacha cheklovlar kiritilishiga majbur bo'lindi. Mavjud vaziyatdan kelib chiqib, holat yaxshi tomonga o'zgargunga qadar bugun ham kunning tig'iz paytlarida ma'lum miqdorda cheklovlar kiritilishi mumkin. Gaz bosimi odatdagidan ko'ra past ekaniga qaramay, kecha uning iste'moli avvalgi kunlardagidan ko'ra ortib 157.2 million kubometrni tashkil qildi. Tabiiy gaz bosimining hali hanuz past ekanligi bu boradagi me'yoriy sxemaning to'liq tiklanishiga to'sqinlik qilmoqda. Magistral gaz quvurlarida gaz bosimining keskin tushib ketishi oqibatlarini bartaraf etish, respublika iste'molchilari hamda issiqlik elektr stansiyalarini tabiiy gaz bilan bir maromda ta'minlashda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan qator salbiy holatlarning oldini olish maqsadida ko'plab zarur choralar ko'rilmoqda. Xususan, aholi va ijtimoiy soha obyektlarini birinchi navbatda tabiiy gaz bilan ta'minlash hamda quvurlardagi bosimni bir me'yorda tutib turish maqsadida barcha hududlardagi avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchalarining ish faoliyati mahalliy hokimliklar tomonidan tasdiqlangan reja grafiki asosida tizimli ravishda yo'lga qo'yilmoqda. Kecha mamlakatimizdagi 609 ta ana shunday shoxobcha orqali aholiga va ijtimoiy sohalar obyektlariga tegishli avtomobillar, shuningdek, jamoat transportlarining barcha turlariga 3.899 ming kubometr tabiiy gaz yetkazib berildi. Aholi va iqtisodiyot tarmoqlari avtobenzin hamda dizel yonilg'isi bilan mavjud ehtiyojini to'liq qoplaydigan darajada ta'minlanmoqda. Xususan 25-fevral kuni O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan yurtimizdagi barcha avtomobillarga yonilg'i quyish shoxobchalariga 1073 tonna avtobenzin yetkazib berildi. Vazirlik tizimidagi tashkilotlar korxonalarida qazib chiqarish va ishlab chiqarish ishlari o'rnatilgan tartibda olib borilmoqda. Barcha korxonalarda tuzilgan shtablar 24 soatlik navbatchilik rejimi asosida ishlayapti. Respublika hududlari bo'ylab qishning sovuq kunlarida iste'molning ko'payishi tufayli elektr tarmoqlari hamda transformator punktlarida yuklamalarning ortishi hisobiga yuzaga kelayotgan nosozliklar ham tezkor bartaraf etib borilmoqda. Xususan kecha mamlakatimiz bo'ylab elektr qurilmalarida yuzaga kelgan 6 ta, gaz ta'minotida yuzaga kelgan 2 ta nosozlik bartaraf qilingan. Ta'kidlash joizki, qishning sovuq kunlarida tarmoqlarda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan nosozliklarni tezkor bartaraf etish maqsadida elektr va gaz ta'minoti korxonalarida tuzilgan 1691 ta brigada safida mehnat qilayotgan 7300 nafardan ortiq ishchi xodimlar tunu kun ishlab, joylarda muammolarni tezkorlik bilan bartaraf etmoqdalar. 25-fevral kuni elektr ta'minotidagi uzilishlar yuzasidan Energetika vazirligi tizim tashkilotlariga iste'molchilardan 620 ta murojaat yo'llandi. Tabiiy hamda suyultirilgan gaz ta'minoti bo'yicha 147 ta murojaat kelib tushdi. Shorinda iste'molchilardan tabiiy gaz hamda elektr energiyasidan tejab tergab foydalanishlarini so'raymiz. Chunki ishlatilmayotgan elektr uskunalarni tarmoqdan uzib qo'yish, behuda yonayotgan chiroqlar, reklama yoritgichlari hamda boshqa manbalarni o'chirib yurish orqali elektr tarmoqlariga tushadigan kuchlanishni kamaytirishimiz, qolaversa, isrofgarchilikning oldini olishimiz mumkin. Zero, elektr energiyasi rejadagiga nisbatan 2 barobar ko'p ishlab chiqarilgan va yetkazib berilgan taqdirda ham agar tejamkorlik bo'lmasa, cheklovlar kiritishga majbur bo'linaveradi. Hurmatli iste'molchilar, agar siz elektr energiyasi va gaz ta'minoti bo'yicha qandaydir muammoga duch kelsangiz, elektr energiyasi ta'minoti yuzasidan 11 54 qisqa raqamiga, shuningdek 71 207
2376 telefon raqami yoki Telegramdagi head admin administratorga, gaz ta'minot yuzasidan 1104 104 qisqa raqamlariga, shuningdek 71 202 1104 telefon raqami yoki Facebook ijtimoiy tarmog'idagi maxsus guruhga hamda ko'mir ta'minot yuzasidan 78 148 3003 71 244 38 28 telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.